Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar, Marg'ilon shahriga yaqin Qumtepa bozoriga keldik. Bu do'konda bitovo texnikalar bor. Yangi ochildi bu do'kon. Narxlarni ko'rib chiqamiz. Sizlarga joy tushuntiraman. Bu tarafdan kelganda, Marg'ilon shahar tarafdan kelganda Qumtepa bozori bor. Yo'lni bo'yida joylashgan do'kon. Do'kon mana Polvon degan do'konni ro'parasida yo'lni bu yuzda joylashgan. Bu tarafda yana ro'parada 505 do'koni bor, xayr do'konlari bor. Hozir do'konga kiramiz, narx-navolarni ko'ramiz. Bitta like bosib qo'ysalaring, video ko'proq odamga ko'rilishiga yordam beradi. Shuning uchun like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Do'konga ketdik. Do'konda mana Yusufjon bor ekanlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Charchamasdan ishlayapsizmi aka? Rahmat Yusufjon, yangi do'kon ochibsizlar. Xudo xolasa. Narx-navolarni ko'rsak. Xo'p aka, mana bo'lmasa xolodilnikimizdan boshlaylik. Mana yangi obunachilarimiz uchun xudo xolasa mana yangi xolodilniklarimiz bor. Bu do'konimizni Qumtepaga Kurik yetmasdan shu o'ng qo'l tomonga yangi ochdik. Xudo xolasa ko'pchilik bilan birgalashib sizlarni sharofatlarim bilan aka. Xo'p, xolodilniklarda mana shu bahonada mana chekilma qilib o'tyapmiz. Ferri kompressori LG motorli bor, qorasi, seriyasi, oqi, har xil turdagi modellardan bor. Balandligi 1.46, 1.5 metr aytiladi. Общий объем litri 225 litr bo'ladi. Oddiy обычный mana bu xolodilniklarimiz 210 litr bo'ladi. Bularda hozir chegirma asosida qilib qo'ydik aka, 2 million 600 ming so'mdan qilib beryapmiz. Xudo xolasa, uzoq yaqin joylarga kelishgan holatda qilib beriladi. Qanaqa modellardan salang bor, kattalardan, kichiklardan. Xo'p, mana ruchkali setka motorli bo'ladi, alohida freonda sovutib beradigan. Bular ham yaxshi xolodilnik, past kuchlanishda ishlayveradi, ekonomik variantda ishlaydi bular ham. Bularda oldin olgan bo'lsalar, ko'rgan bo'lsalar bilasizlar, 2 million 900 3 milliongacha bo'lgan. Bugungi kunda 2 million 190 ming so'mdan qilib beramiz. Optim narxda, skidka narxda xudo xohlasa qilib beramiz. Qancha nechta desalar ham bor. Materiallar metallический bo'ladi. Ruchkalar ham ruchkasi bor, yangi zamonaviylardan. Undan so'ng mana bu yerda Energy Platin degan xolodilniklarimiz bor. Bular ham xuddi shunga o'xshagan. Balandligi 1.5 metr aytiladi, 1.46 bo'ladi, 210 litr объем hajmga ega bo'ladi bular. Ikkita kameradan iborat oq, qora seriya har xil turdagilardan bor. Bularda ham kelishgan holatda kelishib, hammamiz bir jihatlarda aytyapmiz. Mana shularda ham 1 million 2 million 190 ming so'mdan mana shu xolodilniklarimizni qilib beramiz. Undan so'ng mana bu yerda rossiyskiy beko xolodilnikimiz bor. Ikkita kamerali bo'ladi. Bu Rossiyaning o'ziniki bo'ladi, o'sha yerdan keladi. Biz eksport bo'lib va bashlardan bugungi kunda 3 million 490 ming so'mdan qilib beramiz. 2 kamerali. Bular ham ekonomik past kuchlanishda ishlayveradi, 3 yil garantiyasi bor. Xo'p, undan so'ng mana bu yerda balandligi 180, 190, 175 balandlikda xolodilniklarimiz bor. Morozotka muzlatgichlari pastda bo'ladi. Bular ham sensor tabloli, no frost, воздушный bo'ladi. Qorasi, oqi, serisidan har xil turdagilardan bor. Ichlarigacha misol ko'rishlar mumkin. Qorasiniki shunaqa holatda bo'ladi. Seriya modeliniki boshqacha holatda bo'ladi. Ular Ferri Turkiya bo'ladi. Sambesni kompressorlari LG kompressorga daqanga ishlayveradi. Bunisi ham juda nihoyatda bir olibtaroq, bir bunaqa joylari bir nirjavaliklar ishlab chiqarilgan, qo'yilish funksiyalari, ko'rinishlari ham juda chiroyli. Balandligi salkam 2 metrli bo'ladi. Mana shularda bugungi kunda xudo xolasa chegirma asosida qilib beryapmiz. 5 million 490 ming so'm qilib beramiz. Mana shu katta xolodilnikimizni. Yonidasini 5 million 100 ming so'm qilib beramiz. Plus bunishanga bonusiga mana shunaqangi ruchniy plisoslarimiz ham kelgan. Mana shu ruchniy plisosimizni bonus qilib qo'shib beramiz. Aksiyasiga qilib qo'shib beramiz. O'zi shunda ham chegirma aksiya bo'lyapti. Vaholanki undan tashqari bonusiga mana shunaqangi plisosni ham qo'shib beramiz. Xolodilnikimizga garantiyalarigacha bor. Holim bundan 5 million 100 ming so'm, 5 million 490 ming so'mdan. Unisiga ham bunisiga ham mana shu plisosimizni bonus qilib qo'shib beramiz. Xo'p, bundan so'ng bu yerda yana yonida bir Hoffman degan xolodilnikimiz bor. Bu ham bunisi воздушный, bu ham воздушный hisoblanadi va havoda воздушный sovut beradi xolodilnikda. Hech xush chiqarmaydi, aynitmaydi, ochitmaydi. Bulardan garantiyasi ichida no frost ishlab chiqarish xonasiga 10 yil garantiya beradi, 3 yil o'ziga bo'ladi. Buni narxiga keladigan bo'lsa, bugungi kunda 4 million 600 ming so'm qilib beramiz. Xo'p, undan so'ng vanna xolodilnikimiz bor. Vanna xolodilnik zo'r chegirma qilib qo'yilgan. Qora tablo aynali bo'ladi, ekonomik. Buni eni ham enliroq bo'ladi. Bu yonida Hoffmanga qaraganda
ruchkalar yonida ushlab ochiladigan bo'ladi. Morozotkasi muzlatish tepada juda katta, enliroq, pastki yo'nalishda ishlaydi, ekonomичный variantda ishlayveradi. Buni hamma bugungi kunda 4 million 200 ming so'm qilib beryapmiz. Bundan har xil turdilardan bor. Bularda ham kelishilgan holatda uzoq yaqin joyga qilib beramiz. Va undan so'ng bu yerda morozotkasi kattarog'idan kerakdiganlarga morozotkasi kattarog'idan bor. Ferri, Turkiya Samnesning LG kompressorli bo'ladi. Seriya oqa, qora model, hamma model turdilardan bor. Bularda ham bugungi kunda ancha zo'r chegirma qilib qo'yganmiz. Xudo xolasa narxlardan xijolatchilik yo'q. Bularda ham 3 million 490 ming so'mdan qilib beramiz. Mana shu xolodilniklarda ham ancha chegirmasida bo'lib qolgan. 3 million 490 ming so'mdan qilib beramiz. Har xil turdagi bor bularda ham. Balandligiga keladigan bo'lsak, 170 balandligi bo'ladi. Bular kattaligi. Xo'p, undan so'ng mana bu yerda rossiyskiy Bryussel xolodilnikimiz bor. Yangi dizaynda. Oldi ko'rinishi mana bu yerda nima deydi? Shaharga o'xshagan g'irin-g'irin bo'ladi. Bular kukumaraga o'xshagan yangi ishlab chiqarilgan modeli. Bunisini ham chegirma asosida Rossiyaniki o'zi bilasizlar, eskidan qimmatroq yuradi. Bularda pastki morozotkasi pastki xonada bo'ladi. Buni 4 million 200 ming so'm qilib beryapmiz mana shuni. Xo'p, yonida esa ham beko xolodilnikimiz ham bu ham rossiyskiy bo'ladi. Bunisini 3 million 800 ming so'm qilib beryapmiz. Bu ham kelishgan holatlarda uzoq yaqin joylarga qilib beramiz. Mana yerda mana kichkinagina balandligi 1 metr bo'lgan valna xolodilnikimiz bor. Ekonomичный pastokda ishlayveradi. Buni ham chegirma asosida qilib beramiz. 1 million 590 ming so'm qilib beramiz. Bu ham bilgan bo'lsalar 2 million so'm, 1 million 900 ming so'm shunday holatda bo'lardi. Undan tashqari bizda 2 kamerali ikki kamerali orzular ham bor. 1 million 950 ming so'm. Bular hozir ulgib kelmadi, to'g'risi ulardan ham bor qilib beramiz. 3 yil garantga kafolati bor. Uzoq yaqin joylarga kelishgan holatlarda xudo xolasa qilib beramiz. Salomat bo'linglar.